zikirlerini o'rganish kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, kim bir kunda 100 marta La ilaha illallahu vahdahu la sharika lahu lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qodirni aytsa, Alloh taolo uni 100 ta xatosini kechiradi. 100 ta hasanat yozadi. 100 ta baloni rad qiladi va hokazo va hokazo. Bularning hammasi bugungi kunda o'zimiz shaxsimizga, oilamizga, mahalla ko'yga va butun olamga manfaat beradigan xayratlar. Alloh taolo aytadiki, kim meni zikrim bilan mashg'ul bo'lsa, so'rayotganlarni so'ragandan afzalini unga beraman dedi. Ikkita odam turibdi yoki bitta odam Allohni zikrini qilib o'tiribdi, mashg'ul. Qolganlar hammasining qo'lini ko'tarib, Alloh uni ber, Alloh buni ber deyishyapti. So'rovini so'rayapti. Ana haligi zikr qilib turgan, Xudoni zikri bilan mashg'ul so'ramayapti. Subhanalloh deb o'tiribdi, la ilaha illalloh deb Allohga nima zikr qilyapti. Haligi so'rayotganlarni hammasini qo'shganda yana afzalini bunga beraman dedi Alloh taolo. Ana zokirlik mana bu narsa. Allohning muhabbatidan boshqa narsada narsa uchun qalbida joy qo'ymaydigan narsa. Bandani bu dunyoyu oxiratini go'zal qiladigan, saodatli qiladigan narsa. Eng muhimi zokir inson odobli inson bo'ladi. Axloqli inson bo'ladi. Hech kimga zarar yetkazmaydi, hech kimga azor bermaydi, chunki u Allohning muhabbati bilan mashg'ul. Bemazagarchiliklarga, ahmoqgarchiliklarga uning vaqti yo'q. Tili aylanmaydi. Qalbi ko'tarmaydi uni. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni zokir bandalaridan qilsin. Tilimizni doimo o'zining zikri bilan xol bo'lib borishini nasib etsin. Va qilayotgan zikrlarimizga beradigan mukofotlarini ko'paytirib bersin. Qalblarimizni o'zini zikri ila poklab, ruhlarimizni tetiklashtirib, axloqlarimizni sayqallanishini nasib etgan bo'lsin. Hammalarimizga zokirlarga va'da qilgan mukofotlarini to'liq in'om qilishini Parvardigorni, u olamni o'zi ta'minlagan bo'lsin.